Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Toji порода qo'chqor sog'liq boqaman degan akalarimizga Toji порода qo'chqor sog'liqlar zo'rlardan olib kelib berdim. Xudo xohlasa, bizni kuzatishda davom etinglar. Obuna bo'lmagan bo'lsanglar, obuna bo'lib, layklar bosib, do'stlaringga tarqatib beringlar. Bunaqasi hadim ham kelavermaydi, do'stlar. Bu qo'chqorlar, xudo xohlasa, hamma yog'iga e'tibor beringlar, dumbalariga, to'niga, sifatiga. Do'stlar, xudo xohlasa, bularni hammasini mana hozir soni 30 bosh, mana shu partiyamiz soni 30 bosh. 30 boshda olgan akalarimizga, xudo xohlasa, 4 700 000 so'mdan xayrga o'tib beraman. Bu qo'chqorlar, qaranglar, do'stlar. Bunaqasini donalab, donalab ham topolmaysizlar, do'stlar. Bizga kelib qoldi, do'stlar. Soni 100 bosh, do'stlar. Sog'liq yarishkalarni ham ko'rsataman. Xudo xohlasa, qo'ying bormi desa, bor deydigan variantlaridan keldi, do'stlar. Mana buni qaranglar, dumbalariga hammasi tikka dumba narsalar, uzun uzun bo'ladigan narsalar, do'stlar. Nomerlar qo'yib beramiz, bog'lanaverasizlar. Buni qaranglar, qo'chqorlarni bir juft bir juft qilib hoji tog'alarimiz boqib berganlaridan keldi, bitta joyga tashlab bergan variantlaridan keldi. Mana hozir ikkinchi partiyamizni ko'rsatamiz, yarishga solib oladi, xudo xohlasa, do'stlar. Buni qaranglar, bittadan layk bosib beringlar, olmasalar ham, do'stlar. Qo'chqorlar ko'ring, mana, mashalloh, bu yarishkalar, qaranglar, do'stlar. Soni ham ko'p emas, 13 dona bitta joyga olib boqib qo'ygan variantlaridan keldi, mana, do'stlar. Buni qaranglar, bunaqasi hadim ham kelavermaydi, do'stlar. Urug'qa tayyor qilaman degan hoji tog'alarimiz olib kelib berdik, mana. Soni 20 boshida sotilib, xudo xohlasa, yettitasi sotildi, 13 dona kashtanlaridan qoldi. Bu to'nlariga ahamiyat beringlar, solib oladi. Bunaqasini, xudo xohlasa, oqtarib ham topaylik variantlardan keldi. Toza toji порода qo'zilar, do'stlar. Manzillarimizni aytib o'taman. Manzillarimiz Farg'ona viloyati, Toshloq tumani, Devo tekstil yonida. Mana shu ekranimizda nomerlarga bog'lansalar ham, xudo xohlasa, qolgan ma'lumotlarni ham berib o'tamiz. Uzunligini qaranglar, solib oladi. Do'stlar, bittadan layk bosib, havas qilganlar, xudo xohlasa, layklar bosib qo'yinglar. Do'stlarga tarqatinglar. Yarishga soliq olaman degan do'stlarga tarqatib qo'yinglar. Hammasi oldidan tulagan qo'chib soliq olaman, do'stlar. Bo'layotgani boshidan ma'lum deydi-yu. Ha, boshlanishi ham, xudo xohlasa, zo'r, dumba разрез lari hamma yo'g'i zo'r, do'stlar. Mana. Bizdan uzoqlashmanglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.